bir ijtimoiy tarmoqqa chiqqanimdan so'ng hamda viloyat prokuroriga ariz yozganimdan keyingina endigina harakatlar boshlandi. Shunda jiyanimga yozdiryaptiki, mana Hojiakbar sen ham erkaksan-da. Irg'itvordi-da ruchkani. Keyin Husniddinga men sizni prokuror jo'natdim, shuna qilib yozib ke deb jo'natdimmi prokuror? Men jiyanimni Madumar Blazizni oldiga kirgizmasligim sababi Madumar Blaziz bitta MFA'da raisini qamoqda o'tirgan raisni onasini 4 soat yong'irda qo'yib, qo'liga pichoqni tiqib qo'yib, men ham viloyat prokuroriga ariza yozganman, tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlar meni arizalarimga quloq solmagan. Hatto ichki ishlar boshliq Iqboldinovga arizamga qaramaganlik uchun telefonlarga sabchenya yozsaman, menga quloq solmagan. Videolarimni ko'rgandirsizlar, bu safar ham ko'rgansizlar. Mana men jurnalistlarning yordami bilangina shu yordam bo'lyapti menga, viloyat prokurorining yordami bilan, jurnalistlarning yordami bilangina menga yordam bo'lyapti. Hayotda ham men noroziman. Polat Bobojonov, Madumar Blazizdan ham Nigmatilla yo'ldoshim nohat ekan bitta prokurorizga gapingiz o'tmasa, yo prokuror sizdan ham ustun o'tirmaganman. Sidinami o'ta yaqin darajada mingan mashinami natijada meni shu aerobaklimda nimalarim ham yorilib ketganda, torpedadagi narsalarim ham yorilib ketgan. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum Ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov hamda bosh prokuror Nigmatilla Yo'ldoshev. Men yana murojaat qilishga majbur bo'ldim ijtimoiy tarmoq orqali. Men bu yil 2022 yili 8-mart kuni ijtimoiy tarmoq orqali sizlarga murojaat bilan chiqqanman. Lekin murojaatlarim menga yordam berdi hamda viloyat prokurorining yangi bo'lib saylangan prokurori Eshkovatovga ariza bilan murojaat ham qildim. Rahmat, sabab men 4 yildan beri murojaat qilgan murojaatlarim hech qayerda ko'rilmayapti. Jinoyat mana Eshkovatov arizalarimni nazorat tartibida o'rgatib, shaxsan viloyat prokuraturasi tomonidan nazorat o'rnatildi. Meni epikam bo'yicha hujjat ko'rsatadigan delalarimga hozirgi kunda mana 2 kun bo'lib qoldi. Meni mashinamni baholashga Xatija Sulaymonova nomidagi xodimlari kelib ko'rib, ehtiyot qismlarini haqiqatda yozib ketishdi. Lekin men yana tuman zam prokurori Madumar Blazizdan norozi bo'lgan yerim, Madumar Blaziz meni jiyanim hozir o'qishga tayyorlanayotganligi uchun uzoqroq yerda kelib dedi, kelib menga shaxsan menga tushuntirish xati yozib berish kerak. Avvalgi tushuntirish xati yozib bergani qo'lda yozilgan ekan dedi. Nima uchun hamma tushuntirish xati bergan men tomondagi hamda javobgarlar tomondagi fuqarolarni mashinkada oladi-yu yozmay meni jiyanimdan yozma ravishda olgan. Sababini men juda yaxshi bilaman. Men Madumar Blazizga jiyanimni ro'para qilmayman. Sabab menga Madumar Blaziz bir necha marotaba sizni deylaysiz biz nazorat qilmaymiz degan. Endigina nazorat qilmoqchi. Men jiyanimni uni oldiga kirgizmayman. Sabab bizga bundan bir necha yillar muqaddam ichki ishlar xodimi Mayipov Husniddin kelib menga mayli opa siz ayol kishisiz ekan dedi, shaxsan uyimizga keldi. Kelib meni prokuror o'zi jo'natdi uylarga, Hamidov Hojiakbarni oldiga dedi. Men mayli deb jiyanimni un bilan uchrashtirdim. Shunda Hamidov Hojiakbar jiyanimga Mayipov Husniddin sendan bitta tushuntirish xati olishim kerak ekan dedi. Jiyanim atkaz qilmadi. Men ularni joy qilib berdim hamda tushuntirish xati olayotganda men jiyanimga yaqinroq borsam opa siz ishingizni qiloring dedi. Shunda jiyanimga yozdiryaptiki, mana Hojiakbar sen ham erkaksan-da, qimmat mashinalarni birov urib qo'ysa so'kinasan, haqorat qilasan, to'g'rimi desa jiyanim ham to'g'ri deyapti. Shularni yozdirib turib, kalitni ham o'zim berganman deb yozib berdi dedi jiyanim to'xtab qolgan. Hamda ruchkani haqiqatda jiyanim erkaroq bola, u meni qo'limda o'sgani uchun irg'itvordi-da ruchkani. Keyin Husniddinga men sizni prokuror jo'natdim, shuna qilib yozib ke deb jo'natdimmi prokuror deb haqiqatda ko'chamizga olib chiqib qo'yganmiz Husniddinni. Undan keyin jiyanimni hech qachon hech kim bizni ovora qilmay yurdi. Hatto deylam 2021 yil 29 yanvarda qaytgan deylam sudyani ajrimi bilan qaytgan. Men hech qachon deylamni qaytarmaganman.
to'g'ri kelgan yerga men arizalar yozsam yuqori tashkilotlarda madaniy va munojat o'zi norozi bo'lyapti, shuning uchun qaytyapti degan, lekin hech qachon men norozi bo'lmaganman. Bil ham men Ozodbekni shu Qo'rg'ontepa sudyasi Ozodbekni oldiga kirganimda menga Ozodbek, yo'q, men deylada xato va kamchiliklar juda ko'p. Men qaysi ish bo'yicha ko'raman? Birinchidan, mashinangizni minib ketgan fuqaroni qo'lida hujjati bormi, yo'qmi, u ko'rsatilmagan. Mashinangiz qaysi joyga borib urilgan joyi chizilmagan. Yanada bu bolaga qanaqa biz huquq buzarlikni qo'yamiz? Yo jinoiy bo'lmayapti, yo ma'muriy bo'lmayapti deb chiqargan. Mana bir necha yil o'tib ketdi hozir. Hozirgi kunda shu Madmar Plazas, jiyaningiz shaxsan jiyaningizni chaqirasiz, shaxsan menga tushuntirish xati beradi dedi. Men jiyanimni Madmar Plazasni oldiga kirgizmasligim sababi Madmar Plazas bitta MFD raisini qamoqda o'tirgan raisni onasini 4 soat yong'irda qo'yib, qo'liga pichoqni tiqib qo'yib, bo'lmasa onangni ko'rmaysan deb qo'liga qog'oz qo'ydirgan, mana ijtimoiy tarmoqdan o'zim ko'rdim. Shuni aytgan men zam prokurordan, prokuror yordamchisidan men jiyanim uni oldiga kirgizib qo'yib, nimani kutishim mumkin? Misol uchun, men buni men tergovchi Abdupatto chaqirdim, men Abdupattoni oldiga kirdim. Kirdim, men aytdim, jiyanimni qandaydir bir muloqot qilib yozib olsanglar ham bo'ladi dedim. Tushuntirdim unga. Keyin mana men tomonga bergan guvohlik bergan mahallamizni fuqarolardan juda minnatdorman. Faxriddinga faqat 3 kishini, 3 kishigina guvohlik bergan. Unda ham kalitni Hojakbar bergan deb bermagan. Hojakbardan so'raganmiz, Hojakbar ber suv olib kel degan, eshitganmiz deb yolg'on guvohlik bergan. Mana Kavsar Bahodir bu o'zi ham minmoqchi bo'lgan, kalitni men berdim deb tushuntirish xati bergan. Aslida u bunga sherik bo'lish kerak. Undan keyin Azimjonov, Sarvar Azimjonov bergan. U Azimjonov o'sha kuni umuman futbol maydonida ham hech qayerda bo'lmaganini aniqlangan. Yana Sirojiddin mana bu yerda nimani o'g'li Azizbek o'g'li Sirojiddinmikin shu bola ham men telefon qilganimda haqiqatda ham Hojakbar o'zi berganmidi kalitni siz ko'rganmidingiz desam, yo'q, menga dedi, seni tushuntirish xatingni munojat opa ham ko'rmaydi, sudda ham qatnashmaysan degan uchun yoz berganman degan. Bu bolalarni o'zi hammasi shu Faxriddinga sherik ko'chada, hech qachon meni jiyanim misol uchun haliga haqorat emas bu. Bir bo'yi bir qarich bolaga kalitni men mashinani min deb bermaydi. Men ayol kishiligim uchun men mashina minmaganman, men akalarim ruxsat bermaydi, hatto rolimga ham o'tirmaganman. Sidinamni o'ta yaqin darajada mingan mashinamni natijada meni shu aeropaklimda nimalarim ham yorilib ketganda torpedadagi narsalarim ham yorilib ketgan. O'sha kuni men o'tgan safar mayli ichki ishlar xodimi ziyon bo'lmasin deb aytmadim, lekin o'sha kuni uchastka nazirimiz Abdukarim Elyor bor edi. Men bilan telefonda ham gaplashgan. Abdukarim Elyor mashinam urgan bolaga ham mana mashinangizni to'lab beraman deyapti-yu deganda men keyin bo'pti deganman. Faqat men jiyanimni mashinada yo'qligiga, men jiyanimni qo'rqib ketganman, o'lib qolgan bo'lsa biron yerga olib ketib qoldimikin deb. Lekin Faxriddin yolg'iz mashinam minib o'zini uyi tomonidan kelib urgan, futbol maydonidan kelib urdim deganlari yolg'on. Shuning uchun mana ichki ishlar prokuratura xodimlari shu kunda mana jinoiy ishni yashiryapti. Men prokuratura prokuroridan ham juda xursandman. Hozir qaytadan tergov hujjatlarni qaytadan tergov o'tkazishga ruxsat berdi. Shu kungacha 4 yil davomida hech qachon meni jinoyat ishini rad qilishi rad etilmagan edi. Hozir mana shukrlarda hozir tergov ishlari hali olib borilmadi. Men tergovchidan iltimos qildim, mayli mashinamni borib urgan yerini ham ko'ring. Bu narsa aniqlanish kerak. Jinoyatchi o'ziga yarasha jazo olish kerak. Bu yerda men ayol kishini sarson qilishib, yillab, bir yil deylam sudga chiqmadi. Nohot ekan bitta ayol kishini mashinasi urilganiga 4 yil bo'lsa-yu, ikkita prokuratura, Andijon viloyat prokuraturasi, tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlari, viloyat ichki ishlari, hatto ichki ishlar vazirligidan menga telefon qilishgan, bosh prokuraturaga xat chiqarganman. Nohot akam 4 yilda shu narsa hal bo'lmasa. Ko'rib turganingizdek, mana ichki ishlar vaziri, mashinam shu ahvolda turibdi. 4 yildan beri mashinamga hech kim nazorat o'rgatmadi. Bu yil ijtimoiy tarmoqqa chiqqanimdan so'ng, hamda viloyat prokuroriga ariz yozganimdan keyingina endigina harakatlar boshlandi. Meni qachon men mashinamni
bu keltirilgan zararını alıp kaçan ben maşinamı oğlatamam. Yani yıllab kütamamı. Ondan taşkarı ciyanımı ben okuşka cönetken ben ciyanım hazır gelişi şart bulmasa gerek. Video vizip arkalı ya buram bir imkaniyatını kılıp şunu yaplaştırışı imkaniyatı buluşu şarttır. Nime üçün fakat yine bu ciyanımdan çüşüntürüş hatını Madımar Blaz'ı şahsen öz olmakçı. Ben Madımar Blaz'ı umuma inşanmıyım ben. Sebep beni bir yıl içki işler, bir ötken yıl içki işler meni tuhmatdan sotga olib chiqishdi. Men buni albatta Madumar Blaziz deb gapirib ketaman. Tuhmatdan meni sotga olib chiqishdi. Laziz mendan tushuntirish xati olayotganda mana o'zimizni yon qishlog'imizda tergovchi bola bor. Ichki ishlardan men juda noroziman, ko'p norozi bo'lganman. Qo'shni qishlog'imizda bizni tergovchi bola bor. Qo'chqarib Otabek Qo'chqarib degan meni nohaqdan sotga olib chiqdi. Uchastka o'ylarimiz meni ma'muriy bayonnoma bilan ham tanishtirmadi. Men sotga chiqqanimni ham bilmadim. Hatto uchastka o'ylar menga hamma yo'q qonuniy bo'lgan dedi. Lekin meni harakatimda Avazbek Qobulov mana uni ham viloyat prokuroriga ariza yozganman. Tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlar meni arizalarimga quloq solmagan. Hatto ichki ishlar boshliq Ikvoldinovga arizamga qaramagan uchun telefonlarga sabchen yozsaman menga quloq solmagan. Undan keyin men yuqori tashkilotga yana ariza yozdim. Viloyat prokuraturasi unda G'ayrat Fozilovda, G'ayrat Fozilovga ariza yozdim. Undan keyin nazorat tartibida o'rganilib arizalarim. Mana Xonobod shahrini tergovchi kapitani Avazbek Qobulovdan meni harakatlarimda jinoyatdan ma'muriy ham huquqbuzarlik aniqlanmasa men oqlanib ketdim. Shundan so'ng Otabek Qo'chqaribga ayol kishini nohaqdan yolg'on soxta ma'lumotnomalar bilan sotga olib chiqqanligi uchun bizni tuman prokurori Nazarov tomonidan taqdimnoma kiritilgan. Nazarovga taqdimnoma kiritilgandan so'ng meni Madumar Plazis kelib tushuntirish xati olaman dedi. Men tushuntirish xati olayotganimda Madumar Plazis men bilan muloqotda bo'lgan so'zlarni umuman yozmagan. Men soxta ma'lumotnomalarni, soxta hujjatlarni unga taqdim qilganman, xizmat tekshiruviga ham uni taqdim qilmagan. Shuning uchun men Madumar Plazisga umuman ishonmayman. Hurmatli mana kuzatuvchilar, mana o'tgan safar ham videolarimni ko'rgandirsizlar, bu safar ham ko'rgansizlar. Mana men jurnalistlarning yordami bilangina shu yordam bo'lyapti menga, viloyat prokurorining yordami bilan, jurnalistlarning yordami bilangina menga yordam bo'lyapti. Sizlarni meni tanib tanimasdan menga yaxshi fikr bildirgan fuqarolarga o'ta minnatdorman, tashakkur aytaman. Mana biz prokurorlardan, ichki ishlar boshliqlaridan, mana Saydullodan ham nihoyatda ham men noroziman. Polat bobojonib Madumar Blazizdan ham Nigmatilla yo'ldoshim nohat ekan bitta prokurorizga gapingiz o'tmasa yo prokuror sizdan ham ustunmi? Nimaga ayol kishilarni bunaqa qilib jazolaydi? Nimaga ayol Qo'rg'ontepa tuman fuqarolari nima uchun qiynaydi? Bu yerda bitta mengina emas norozi. Shularni ham mana ota-onalarining qo'lida, xotinlarining qo'lida biz tutayotgan telefondan ham qimmatroq telefonlar bordir. Odamlarning fikrlarini o'qiyotgandir shu prokurorlar ham. Qaysi ijtimoiy tarmoqqa biz ham yana kirib qiziqyapmiz? Hammasi prokurorlardan, shu ichki ishlar boshlig'idan norozi. Shu meni ayol kishiligimni yanada inobatga olsangiz, Po'lat bobojonov hamda Nigmatilla yo'ldoshib, shu mashinamni tezroq harakat qilishsa, ichki ishlarda tergovchilar hamda keltirilgan zararlarimni to'lab bersa, yolg'on guvohlik bergan bolalarda haqiqatda yolg'on guvohlik bergan bo'lsa, to'g'risini tushuntirish xati olsa, jinoyatchi jazosini olsa. Sabab men mashinamni kerak bo'lsa, shu Shohruh Tolibjonov tergov jarayonida sizning mashinangiz O'zbekistondan chiqmayapti deb bizni mashina zavodda direktori un mahalda Rajapovda hatto Rajapovga xat chiqargan. Bu qiz mashinasini qayerdan olgan? Agar chet eldan kelsa, rastamoshka bo'lganmi deb xat chiqargan. Men qiylanganimdan Asaga banklarda yugurdim. Mashinam qaydan olganimni bilmayman. Men o'zim haqiqatda mashina minishni ham bilmayman, roliga ham o'tirmayman. Men Asaka bankka borib, pasportlarimni, eski pasportimga chiqmadi. Haqiqatda qo'rqib ketdim. Yangi eski pasportimni kserokopiyalarini topib Asaka bankka borganimda haqiqatda men mashinamni 34700 dollarga Maestro karta orqali olganimni olib, o'shandagina bularga taqdim qilganman. Undan keyin bu tergovchilar o'ziga tushib qolgan. Meni mashinam hatto o'g'illanga ham chiqarmoqchi bo'lgan. Endi shu narsalar meni gaplarimdan xulosa chiqarib, meni shu mashinamni ko'rib turibsizlar, umuman motorlarim ham qiyshayib ketgan. Endi shu baholashda bolaga
yaxshi bolaga o'xshadim, opa, hech ham sizni norozi qilmayman dedi. Endi bahola bersa, men yana norozi bo'lib, yana yillab ijtimoiy tarmoqqa chiqib, yana yillab prokurorlarning ustidan ariza yozib, yana yillab organlarda sarson bo'lishni hech ham xohlamayman. Meni o'zimi yetarli darajada tashvishim, bitilmagan qurilishim bor. Men ayol kishilarni 200 ayol kishini ish bilan ta'minlamoqchiman. Mana ayollar Turkiyaga boryapti, Rossiyalarga boryapti. Men o'zim tadbirkor ayolman.